Men senlarga nima degandim, kaltakxo'rlar? Qo'noq keldilar. O'zi bitta bitta chiqib tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Ye, cho'milmay o'l, it bola, kir uyga. Ey, bo'llaring, tez tez yerlar chopib qil. Qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bos, tez tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sota olamiz. Ketaman. Давай, shunaqa qilamiz. Ona, ishlar qilib bo'ling, hamma yog'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bolam. Yo, siz ovora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha, bugun Tangemni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona, akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir bilan? Nima bo'lib tugadi? E, qo'lim chakki bo'ldi. Qanday aytavermagin, bari bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Hammang yo'qlab bet bo'ldi. E, man yotishim kelmayapti. Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q, ketdi. Suv tagi kim ko'p o'tirsa yunamizmi? Ona, men bular aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq. Yoshlik sani o'ylamagan kim.